Challenge. Men bilan Radik, Rusha bilan Elyor aka. Let's go! Avstriyani qoq o'rtasida. Voy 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 voy, Rusha olib chiqing bo'ldi. Hazil huzul tugadi, aka. Hazil huzul tugadi. Yeah! Nima bu, Radik? Xullas, hozir решающий удар. Agar Elyor aka ursalar. Radik! Штрафной challenge. Kim yutar ekan? Yutganga bir blok Red Bull. Let's go! O'zim chiroyli boshlab beraman. Mana Red Bull. Ichamiz, uramiz. Voy voy voy! Nima bu? Gol! Aura! Nima bo'lyapti, aka? Aurani his qilyapsizlarmi? Tayyormiz? Olib. Ayyo, aka. Oxirgi nima qilamiz, bolalar? Oxirgi zadani yozinglar. Bugun bizda penalti challenge.